aleyküm ustaz. Meni savolim shundan iboratki, menda qandaydir ichki xavotirlik kuzatilaveradi. Nima qilsam yo'qoladi. Aslida xavotirlanishga sabab yo'q. Demak, xuddi shu narsani ongingizga tushuntiring. Xavotir olishga sabab yo'q deb. Ongingizga shuni ayting. Undan tashqari, xavotir olgan taqdiringizda ham siz nima qila olasiz? Biz ko'pincha o'zimiz yordam bera olmaydigan, o'zimiz qila olmaydigan narsalarga xavotir olamiz. Ya'ni biz hech qanday ta'sir o'tkaza olmaydigan narsalarga xavotir olamiz. Shuning uchun ongingizdan so'rang. Men atrofdagi bo'layotgan voqealarga ta'sir o'tkaza olamanmi? Tabiiyki yo'q degan javob keladi. Shundan keyin ongingizga aytasiz, unda o'sha narsalar uchun xavotir olishim menga kerakmi? Ya'ni o'sha narsalarni, o'sha voqealarni, o'sha insonlarni Allohga topshirsam, u insonlarga Alloh mendan ko'ra ko'proq yordam beradi-ku. Mendan ko'ra ko'proq Allohdan ular ololadi-ku. Deb ongingizni shu narsaga ishontiring. O'zingiz bilan o'zingiz gaplashing. Xavotirga o'rin yo'qligini tushuntiring va doim hamma narsani pozitiv tomondan o'ylashga harakat qiling. Xavotir negativdan keladi. Negativ o'y-u xayol fikr-xayollardan keladi. Siz pozitivda bo'lsangiz, xavotirga o'rin qolmaydi.